Tuzukmisan? Iya, to'g'ri. 10x olmagin deganman, og'ayni, 10x olma, olma. Hay, hay, hay. Cobalt O'zbekistonda ходовой. Ha, Cobalt olganman, bu bizniki emas. Yur ko'rib ber Cobaltini. Ha, sen yaxshi tushunasan Cobaltlarga. Mana shu oppoq toychoq maniki, do'stim. Xunuk, mordasi xunuk buning, Ha, og'ayni. endi Xunuk. Cobaltlar bir xil bo'ladi-yu. Ha, usti bosh Yulishtir ikkitami ish qilib? kulishtir. Nimaga bitta? Bitta-yu. Ha, bitta bo'ladi. Propan. Trapani bor, do'stim. Sumkasi buning. Sumka endi qilamiz. Sekin-sekin qo'shnilar uyg'onadi. Oy. Oy, oy. Oy, balon yangi chiqib ketadi hozir. Xitoy, Xitoy. Do'stim, ichini ko'rib ber. Kalit. Ichini. Ya ochiqman, ochib qo'yganman. Tor-u buning, tor. Oldini ko'r, orqaga o'tirib Oldiga olma. nima qilaman? Oldida sen o'tirasan-u. Meniki bas u Ha, mashina. bitta chiqib ko'raver. Nimaga yangi mashina olaverasan? Ha, yilini yangilab qo'ydim. Nima qilaman? Eski mashina Biz meni. ham olaylik. Ketdi. Ey, to'xta, tashlab qo'yaman. Ey, ko'ting tutayapti. E, tavba qildim. Ey, odamlarga hayronsan. Nimasini yomonladi bu bir yaxshi mashinani? Yana legenda deydi buni. Ekspert o'tag'imi? Ke oshna. Yana mashina oldingmi? Ha. Nomi nima buni? 12. Cobalting qani? Ha, sotib oldim mana shuni. E, sekin. Xitoymi buni? Mana shuni oldimda yangi, qara, maqtashyapti. Legenda 12 deb. Nima buni? Kuchmi orqasi buningni? Amortizator ham ishlamayapti. Ey, sekin. Mana aynigi ham kraska bo'lgan ekan, valnasi bor. Kraska bo'lganmi buni? Nima yangi mashina olaverasanlar? Ey, sekin, sekin. Qani ruli buni? Oldida sen orqaga o'tir. Knopkasi ham yo'q. Ketdim. Ha, nima bo'ldi? Ha, ha, ketyapsan, e? Ha, buzuq mani o'ynashim kerak. Orqang yonyapti. Mayli. E, e, e. Yo, tishli. Oldingmi shu kashonani? Ha, mani uyim shu, yangi oldim. Kasal bo'lib kasalxonalarda yotsam bo'lmaydimi? To'g'ri, nima bo'lyapsan? E, e, qarama, bu mashinalarni yomonlab bo'lgansan. Senlar kuchayverasanlarmi bir Ha, pasda? kuchaymaylikmi, olmaylikmi? Kuchayma, kuchayma, ko'rolmayman, uyqu yo'q. E, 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 tinchlik, nima qilyapsan, e? Itaryapman, og'darilsin, orqasiga o't, iloji bo'lsa ustingga tushsin. E, qo'y, e. E, endi nima qilyapsan? Ay, sumkasi ham yo'q-ku buni. Tushib ham kerak buni. Yaxshi, yomon emas. Faqat quyoshga qarshi bo'lib qopti. Aylantirish kerak uyni. 20 yildan beri mehnat qilaman, shu minus yuraman har doim. Ketdimmi? E, bitta gap aytayim, to'xta. Bu ko'nglingni boru, kir moshinaga solib, yaxshilabda chayqab yuborgin, yaxshi bo'lib ketadi. Bo'ptimi? Bo'pti. Otasini gapiga kirmagan har kim onasinikiga kirar bir kuni. Yangi oldim. Qaracho. Ke oshna qo'rqitib yubording. Yaxshimisan? Yep. Tinchlikmi? Bormisan sen? Qayerda больницада yotib chiqdingmi? Kimniki Gentra? Toychoq yangi sotib oldim. Qalay ekan? Qani 12sing? Ha, 12 mana darvozaxonada mayapti. Ha, bu qo'shningni uyi-yu, Farhod uyi. Sotib oldim buni ham, bitta qilib qo'ydim mana bir xil qilib. Yondirib etibsan-da yana. Nimaga nima deyapsan, ey? Ey, tinchlikmi? Birodasi o'lib qoldimi? Yig'layapsan? Kuchaysin ha. Sekinroq kuchaysin bo'lmaydimi? Ey, tinchlikmi? Gentrami bu? Ha, bu Gentra bu mana. Xitoylar mana shunaqa kichik chiqyaptimi? Ye, oshna, tinchlikmi? Nima bo'ldi endi oyog'ingga? Oqsayapsan. Nervim qissa, oyog'imni tagi og'riydi. Ha, buni kreditga oldim, xursand bo'lib. Kreditga bo'lsa ham olishyapsanmi? Olishma shuni, oxiri infarkt qilasanlar. E, to'xta, qayerga ketding endi? Ha, enamni pensiyasini olib kelib, Ha, bu salqinroqda yur, quyoshni qara, yondirib yuboradi uni. Olib turganimni ham ko'risholmagin. Baxilni bog'i ko'karmaydi. Otasini gapiga kirmagan har kim onasinikiga kirar bir kuni.